Keyingi holatda bir juda chiroyli bir fikr bildirildi yuqorida. Yakunni yodda tutib ish boshlash. Ya'ni yakunni yodda tutib ish boshlang debdi. Nimadir ish qilishingizdan oldin har doim yakunni yodda bo'lish kerak ekan. Ya'ni yakunni siz tasavvur qilishingiz kerak ekan. Bu nima degani? Mana tasavvur qiling. Toshkentga yo'lga chiqayotgan vaqtingizda bilasiz yo'l masofa qanchaligini va siz yakun qancha vaqtda yetib borishingizni siz taxminan qilishingiz mumkin. Lekin yetib borishingiz, yetib bormasligingiz bu qaysidir ma'noda sizga bog'liq emas. Ya'ni yakun bilasiz, siz ertalab soat 6 ga chiqsangiz, siz soat 10 gacha yetib borasiz shu manzilingizga. Ya'ni yakun yoki sizda bo'lishi mumkin. Mana bu biznesni boshlayapsiz-da, yakuniga siz tayyor bo'lasiz. Yo yetib borasiz shu yakuniga, yo yetib bora olmaysiz. Yo daromadsiz istagandek bo'ladi, yoki siz zarariga kirib kasodga uchrashingiz mumkin. Bu yakunni yodda tutish deyiladi. Har bir qilayotgan ishimiz, har bir gapirayotgan gapimizni yakunini biz inobatga olishimiz kerak. Hatto farzandingizga bo'layotgan munosabatingizda ham, ayolingizda bo'layotgan munosabatingizda ham, o'sha qo'pol munosabatingizda ham, yaxshi munosabatingizda ham siz yakunni ko'ra olishingiz kerak. Yakunni ko'ra olishingiz sizni hozir to'g'ri harakat qilishingiz va ko'pgina noto'g'ri harakatlarni oldini olishga sababchi bo'ladi qaysidir ma'noda. Hamma narsa ikki marta yaratiladi. Walt Disney'ni kim eshitgan?